Uluğa kemam sizge. Alay pulini. O'zotgan safar kreditlarimni yopib bergansan. A mash pulni olib boshqa ish qila qoling. O'sha o'rtalarim ustimdan kulishyapti. Nima mush? Erta erga tegsang, sipirishlarda qiynalmas ekansan dedim. Zato men halol mehnat qilganman. Pulin cho'mchagingni solgingda bor kiringga. O'z sherigimni ham mazasi yo'q. Hozir bitta o'rtog'im oldiga borib, uni erta ishga chiqishga ko'ndirishim kerak. Tush. Xo'p. O'zim o'rgataman, yonimda qarashib tursang bo'ldi. Bilgan endi birov bilan uyini tozalab yurishim qoluvdi. Ha, bekorchisan-ku. Vaqtinchalik ishsizmi? Vaqtinchalik. 15 yildan beri chiqatda ishlamaysan. Oxirgi marta maktab paytida birga ishlaganmiz novoyxonada. Nimang katta ketasan, pulingni beraman, ertaga chiqib ber. Ha, bo'pti, kelishdi. Abet ichida bo'lsin. Ha. Ey, voy, nima bo'ldi? Alo, alo. Ish yo'chib turibdi-yu. Mana, bor apparatlar olib kelgan. Hey! Assalomu alaykum. Yo'q qo'ssanlar. Tozalash xizmatidanmiz. Qobilni xabari bormi? Ha, bilanlar o'zlari chaqirgan edilar. Vau! Ey, bular hali dinisa, kalmasa bilan tuxum aramasa kerak-a. Uyg'onsa-chi, ertalab basharasi foiz bo'ladi qanaqadir. Hozir ham sasimasa kerak, bunaqalarni. Tuxum bilan kalmasa yurgandagi sasiydimi? Bo'pti, ish qilaylik. Ketdi. Boylarni akkuratli bo'ladi deganmiding? Akkuratli degan nima tushunasan? Qo'rqma. Ko'z qo'rqoq qo'l botir deyishadi. Bilasan bu qo'llar bilan nima qilganman? Bilaman. Bo'lsam sen oshxonadan boshla. Bo'l. Matbiy. Alo. Jam tepada odam yotibdilar, yoshlari kotdi. Mazalari ham yo'q. Shovqin qilmasizlar. Yo'q, shovqin qilmaymiz aka. G'ulom, uyda boboy bor aka. O't qolmagan ekan. Nafasingni suv qil. Ish tezroq bitib ketaylik. Boqmayapti bu. To'g'rilab boraga lajimsiz, ha? O'ylayapman. Qolam, uyda choldan boshqa yana kimdir bor. Dedingizki, bo'lma, bor tezroq ishing qilgin, ketamiz.
va meni sizga telefon qilib bo'l tezsiz. Podvolda sen qaqa qochasan. Podvolda sen qaqa qochasan. Yetib oldim bu gapni. Bu gap to'shni etmagansan. Qo'limizga tushding kalgotga bosh. Ay, qo'lingizni sana o'ynayni ko'rsaman qolsangiz. Qo'chasan. Open Gundam Star. Hayır oğlum. Ben burada. Ben çatladım. Şehirciliğin taklifi koyattım sizge. Sana iflas pullarıyım sizge kereyemez. Ben sen gidelim hadi oğlum, al pırları yine. Kereymez bunu bize ki. Doğru mu? Doğru kereymez. Doğru çıkıp doğru kardeş. Benden koç abi sen kapıra oykerle. Yaşlı boylu. Kakla joyga minisi kelib berdi. Hozir men kutib olaman. Qorib tush. Kelinglar, kelinglar. Ay. Birisi keqilaman, birisi uchga chiqib boraman. Onang. Alo, Melisami? Ikki bilan uchni adashtiradigan darajada odam kim bo'lish kerak? Sancha o'zi hayotda bu kimga yordaming tegganmi? Xavotirim, hozir keladi. Qachon keladi? Sen nega ahmoq yo'zi? Qizing. Nima qizing? Aralashtirma men qizimni. Men sen haqingda gapiraman. Voy qizing. Nima qizing? Sen nima qilsan? Miyam portillab ketadi hozir. Meni ham. Sen hali mashina g'ishlaqib yurarmiding? Kim o'rgatdi? O'zi men hayron qolardim. Qatta shuncha pullar, dollarlar. Aringni ham to'lab berardi. Sen mashina qisib tur. Xullas. Bo'lar ish bo'ldi. Sotun ol, qayerdan biladi bu? Eshitdik kelinglar. Uylar yig'ishtiramiz. Sen pullarni joyiga qo'yasan. Hech narsa bo'lmaganda chiqib ketamiz. Endi kechuv, militsiya chaqirib qo'yganman. O'zingni bos. Bir yo'lni topamiz. Ish boshlaylik. Qo'lingni ko'tar. Men hammasini ko'rdim. Qochib qutilamaysanlar. Qizishmi? O'zingni bosib oling. O'char o'zingni gapni ko'paytirma. Qo'lingni ko'tar. Mammas, men bile, men bile. Mumkin emas. Men uy egasiman. Jo'raka nima bo'ldi? Qobil, men bu chalasani uyini o'marmoqchi bo'ldi. Ayo. Doda, azgina oshirib yubordingiz. Oke, bu uy siznikimi? Men bu narsalar sochilayotgan sababi adingizni mazalari bo'lmadi. Dori qidirding. I majbur bo'ldingiz ko'ri chaqirishga. Men bu qo'shingiz bugun o'zi qildi, bir iz ikki qordi. Siz bizga rahmat deng. Adingiz hayotni saqlab qolganimizga. Aqlli. Men qatdan bilib o'tirman uyda kamera borligini. Balo bo'lmadim da aql chiqib. Men o'g'irlatchi qizingga yetgan. Sen falakat o'zi kelmaganingda hammasi siliq bo'lardi. Iya, men mehnat qilganim nima o'g'irlik degani emas. Sudda hammasini sotaman, tushundingmi? Pechkadan qilib ketdi. O'char. Qani mashinadan soat otib chiqib ketdingchi nima bo'lar ekan? O'char, burning sindiraman. Sindir. Sindir.